İki tonarlık ramaları bak var. 2000 milya. En hızlıca bize bonus bir tonu. Bonus 7 yaptık hele eşitlikle. 5 milyon sen. Tavillik. Hadi bana şu velik koşulu ver. Eğer bana şunu 25 milyon sonra gösterir ama şu velosipet şuna kadar velosipetten bir de koşulu verirler. İlk oku edilen patisafika, kuluç, ekran, elektronik, akümülatör, teoristlerlik motoru. Motor teoristler. İki tane marzatır koyulgan. Körüp türsüle. Şuna bak o adı. Tozan bak o adı spet. Şunu bonus yapırsak bu. Assalomu alaykum. Barchaga Jondorov kanalining aziz obunachilari, qadrli kuzatuvchilar, kanalimizning ashaddiy muxlislari. Xudo xolasa bugun barcha kutgan, barcha so'ragan muravay narxlar bo'ladi. Muravay motoblok, ichkarida skuterlar ham bor. Shunaqa video qilamiz bugungi videorolikimizda. Xudo xolasa, xo'sh, hozir ichkariga kirib akamizdan hammasini bitta-bitta narxlarini so'rab, ma'lumotlari, yoki kreditga ham bersa kerak, hamma narsasini bitta-bitta so'rab o'tamiz. Xudo xolasa sekin-sekin videoni boshlab, xo'sh, birinchi bo'lib bu yerni arentrini tushuntirib o'tmoqchiman akalar. Xo'sh, endi arentrimiz Jondordan to'g'ri keladigan, to'g'ri shaharga chiqib keladigan yo'laringizda, mana shu to'g'rida Jondor stanka bu, hamma biladi. Shuni to'g'ri kesangizlar, mana bu yoqqa ark tomonga ketiladi. Ark tomonga ketishda mana bu yerda ikkinchi svetofor, bir ikkinchi svetofor. Mana bu yerda oboy magazin bor, ili mana aloqa bank, ko'pchilik biladi, aloqa bankni. Mana biqinda bo'ladi. Xo'xlasa mana yo'lni yaqinroqdan ko'rsatib o'taman. Mana shu joyda Jondorstan aka. Ark tomonga ketiladigan yo'lda. Xo'sh, ana endi sekin-sekin Xudo xolasa akamizdan Davidda narx-navolarni so'rab, qanchaga chiqarib beradilar, hamma-hammasini video qilib, sekin-sekin ma'lumotlarni berib o'taman. Assalomu alaykum yana bir bor, kanalimiz obunachilari. Xo'sh, endi videoni ham boshlasak, Xudo xolasa Davidda obzor qilib o'tamiz. Xo'sh, motobloklar mana so'raganlar uchun 15 ot kuchi ekan. 13 milyon so'mdan mana yana kelishiladigan, o'tiladigan joy bor. Akamiz sizlar bilan telefonlashib, bizning kanalning nomidan chiqsangizlar, tushib kelishtirib beradilar akamiz. Xo'sh, mana endi videoni oxirigacha ko'ringlar obunachilar, sizlar uchun xarid qilganingiz uchun ular bonus bor bitta. Borasini eshitib albatta shokka tushasizlar, xo'sh. Xo'sh. Oxirigacha ko'ramiz videoni, bittadan like bosib, xo'sh. Aka endi videoni boshlaymiz, assalomu aka. Yaxshimiz aka. Yaxshi turibsizmi? Xo'sh, endi yangi yuklarimiz keldi-da aka, yaqinda o'shani bitta obzor qilib berilgan obunachilarga. Obunachilarga ham birinchi obzorimiz mana. Tabinkalik 1.5 tonnalik mana qish mavsumiga juda qulay. Ustiga ana o'shdan bitta galogenlari bor. Oyna to'g'ragichi bor, ikkita bakovoy oyna bor. Xo'sh. Mana ichiga oynasi mana. Ko'tarib tushadi. Yana oynasini paraytirib beramiz. Signal bor. Radio, avarinka, elektron tablo, avtomat korobka bu. Ha, avtomat korobka ham bor. Tepaga ventilyatorlari ham bor, juda qulay. Ha, tepalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Panelni ham shunday bor. Xo'sh, 2 tonnalik ramalari baquvat. 2000 milya. Eng qizig'i bizaga bonus ketadi. Bonus ketyapti akalar, eshitdinglar. 5 million so'm. Bitta velik hadarkasini qo'shib ber. Mana shu velik qo'shilib ber. Agar mana shuni 25 million so'mga olsanglar, mana shu velosiped shunaqa velosipeddan bitta qo'shib beriladi. Telefon qo'yadigan patisafka, kuluch, ekran, elektronik, akkumulyator, teoristlik motori. Motor teoristlar. Ikkita amortizator qo'yilgan. Ha, ko'rib turibsizlar. Shuna baquvat. To'g'ri baquvat velosiped. Shuni bonusga berishadi. Bu bunaqa bonus hech qachon hech qayerda bo'lmagan. Mana boshqa joyda 100-200 ming o'tib berishadi, lekin bu yerda mana tayyor velosipedni sizga bonusga qo'shib beriladi. Bitta shuni sotsangiz. Kaskaga qo'shib formalari bilan qo'shib beriladi. Forma kaskalari bilan ham qo'shib berildi ekan. Mana hech qayerda bo'lmagan hali bunaqa bonus. Mana ko'rib turibsiz. Yana 13 million so'm mana 1 tonna 200 maskellarimiz. Ularni ham obzor qilib o'tamiz endi. Bitta-bitta benzinliklardan boshlaymiz. Benzinliklarimiz mana radiatorlik, xo'sh, 200 kublik o'zi ko'taradi, samosval qiladi. Borti kattasida. Nechta tonnalik bular? 2 tonnalik, 2 tonna yuk ko'taradi. Ana 2 tonna yuk ko'taradi. 1 tonnalik yuk ko'taradi, maskelini. Mana bu 13 million so'm, ya'ni kami bor. Bunga ham zapaska balon bo'ladi. Mana bularimiz 1.5 tonnalik, mana ichkariga bor. Qaysh yo'lini 1.5 tonnalik bo'ladi. Mana maskellarimiz 1.5 tonnalik borti baland. Xo'sh, 6 ta akkumulyator, 5 ta akkumulyator, 58 amper, 62 amperlik nimalar bor. Akkumulyatorlar. Mana narxlarni ham eshitib turibsizlar. Bular ham zapaska bo'ladi. Bular ham zapaska bo'ladi, kaska, forma. Kaska hammasi bo'ladi, forma hammasi bo'ladi. Xo'sh, beriladi bularda. Xo'sh, bular ham qutlari bilan. Mana
Nazarovskiy hamma narsasi bor. Mana. Galagen, farallar, juda baqmat sifatiga. Gap yo'q sifatiga. Garantiya beramiz. 3 yil bemalol kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Mana. Ramalaringiz Shubaynov, Ramo, Kalen. Sifatiga yangi garantiyasi bor. Narxlar ham juda ham arzon. Oldin ballonlarga tormozlari bor. Oldin ballonlar. Oldin ballonlar ham tormoz bor. Barcha hamma narsasi bor mana. Murabbiy xarid qilib nimoqchi bo'lsangiz kelib bemalol telefon qilaverasiz. Optim narxlarda. Xitoydan birinchi qo'yimiz keltiramiz ularga. Mana ketadilar. Garantiyalari bilan bor. Garantiyasi bor. Ko'p bularni ham har xildan bor ekan, har xildan. Har xildan bu 500 kilolardan ham bu mana ichkariga keling. Ichkarida hozir ichkaridan ko'rsataman. Ichkarida yana skuterlar ham bormi aka? Bor. Skuter ham bor. Birinchi mana nomerlar mana bu yerda ham bor. Ko'rib o'tsangizda. Mana. Birinchi joyga kelib ko'rsangizda to'xtatib olib, bemalol telefonga chiqsangizda bo'ladi nomerlarga. Xo'sh. Mana ichkarida o'zining kichiklari ham bor ekan. Necha kilo ko'taradi desak? 500 kilo ko'taradi. Mana 500 kilo ko'taradi. Mana. Baqvat. Ha, baqvat ekan. Ko'rib turibsiz. Mana. Lyafka zapaska balonlar. Mana ichkariga o'tsa, shuni ichkaridan ko'rsatamiz mana. O'z tarafi. Mana bu yerdan hamma narsasi bor ekan. 8 kilogacha ko'taradi. Hajmi yo'q. Mana. Ular shu bonusiga qaylas ketmiş beriladi. Bunga ham qo'shiladi. Mana bunga ham velosiped qo'shib beriladi ekan. Bu narx qancha desak? 20 million. Bu 20 million so'm. Bunga ham bitta velosiped qo'shib beriladi. Mana tashqarida ko'rganlaringizda. Yuribsizlar. Prosta bu ozgina kamlik ko'taradigani. Xo'sh, endi mana ko'pchilikka qiziq ko'pchilik xarid qilyapti hozir shu kunlarda. Bozor uchun bu yerda 250 kilo, 300 kilo yuk ko'taradi. Onning o'rinda bu o'rtacha uzunligi ham bor. O'rtacha yuk ko'tarish bo'lsa ham bo'ladi. Mana. 200 kilo, 300 kilogacha yuk bo'ladi. Bu juda qulay. Yoshi katta nimalarimizga, ota-onalarimizga juda zo'r. O'tirib ichamiz bo'ladi. Ko'tirsam qanchadan chiqadi? 8 million so'm. Optimal. 8 million optimal vaqt. Yana o'tiladigan joy bormi bizning kanalimizdan bundan kelsa? Yana kamroq qilib beriladi. Xo'sh, aka endi kreditga ham ko'p so'rashganda kreditga ham berasizlarmi? Kreditga ham beraman. Bitta pasport bilan murojaat qilsalar, kreditga ham beraveraman. Mana, bitta pasport bilan murojaat qilib, kreditga ham olib ketsangizdan bo'ladi. Yoki bitta okulyordan chiqar, taksiyonoma keltiriladi. Kreditga ham pasport bilan beraveraman. Kreditga bemalol murojaatlarni olib ketaverasizlar, bitta pasport. Hamma narsasi o'zingizda bo'ladi. Ha, mana, bularni ham bir narxini aytib ketinglar aka. Bular optim narx 3.5 million bo'lishi. 3.5 million bo'lishi ham ko'tiladigan joy bor. 400 talik. 48 amper. 48. Bular optim narxlarga beriladi. Bular ham optim narxlar albatta. Xo'sh, bu ham bir xilmi bu bilan? Bir xil, bular bir xil emas. Faqat rangi farq qiladi. Xo'sh, mana bu oq skuterchaga. Oq skuter 10 million so'm. 10 million so'm ekan. Sportivni bular. Sportivni skuterlar. Bu qanchaga chiqadi? 10 milliondan dedingiz-a, endi buni ham o'tiladigan joy bor-a? Ha, kam qilib beramiz. Yana kam qilib kreditga olmoqchi bo'lsangiz, kreditga ham olib ketaverasizlar mana. Bular 4 million so'm optimlar skuterlar. Skuterlarimiz 4 million so'mdan. Juda qulay bular. Skuterlarimiz bor ana. Mana. Bular ham qishloq xo'jaligida ishlatiladigan 200 kunlik sumatorlarimiz. Sumatorlarimiz ham bor ekan mana. 3 litr, 4 litr. Bular ham sotuvda savdoga olib chiqaraverasizlar? Chiqaramiz sotuvga bular. Sunnasizlar bularni ham olsangizlar bo'ladi bemalol. Bular ham bonusga beriladi. 5 gektar, 10 gektar yerga 15 litr salarka bilan sug'urib beradi. Bemalol 15 litr salarka bilan sug'urib berar ekan. Bu joyga tortib ketaversangiz bo'ladi, bu yerni hisoblab. Mana. Tortiladi, yuraydi. Bemalol ketaverasizlar, xo'sh. Mana bu yerda zapchaslar ham bor. Bemalol kelib zapchaslarni xarid qilsangizdan bo'ladi shu yerdan. Nima kerak bo'lsa, bo'lgan narsangizlar bu. Kaskas, shlem, hamma narsa bu yerda. Mana bilan ham ko'rib o'tdinglar mana. To'klik, benzinlik, bonusni udari, bonus udari asosiysi. Kelib bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Yo'tursizlar. Shu videoni shu joyga ko'rgan bo'lsangiz, albatta bittadan like bosib kanalimizni poddishga olib, obuna bo'lib qo'yasiz albatta. Kelib bemalol aloqaga chiqib qo'yasizlar mana shu nomerlarga. Videoga qo'yib qo'yaman. Ishlaringizga omad. Videoni shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, albatta like bosib qo'yinglar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.